Aholiga sifatli xizmat ko'rsatish fuqarolarning uzog'ini yaqin qilish maqsadida mutasaddi idoralar tunu kun xalq xizmatida. Jumladan Navoiy nefti bazasi, mas'uliyati cheklangan jamiyati hamda Navoiy viloyati ichki ishlar boshqarmasi jamoat xavfsizligi xizmati, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi hamkorligida ham tizimli ishlar amalga oshirilmoqda. Mas'uliyati cheklangan jamiyati tomonidan birja savdolari orqali sotib olingan yoqilg'i xususiy avtomobillarga yoqilg'i quyish shoxobchalariga uzluksiz yetkazib berilishi ta'minlanmoqda. Dastlab maxsus transport vositasining texnik va yong'in xavfsizligi talablariga javob berishi mutaxassis tomonidan nazorat tartibida o'rganiladi. Shundan so'ng uning haydovchisi belgilangan tartib asosida tegishli hujjatlar rasmiylashtirilgach, yoqilg'i olish uchun o'z joyini egallaydi. Benzin ortilgan mashina taroziga chiqarilib, shu paytning o'zida eksport mahsulotining sifatini tekshirish maqsadida undan namuna olinadi. Laboratoriya yoqilg'ining sifati talabga javob berishi bo'yicha xulosa bergach, maxsus transport vositasi avtomobillarga yoqilg'i quyish qopchisi tomon yo'l oladi. Bundan tashqari Navoiy nefti bazasi mas'uliyati cheklangan jamiyatimizning Karmana, Navbahor, Nurota, Tomdi, Qiziltepa, Xatirchi, Darashon, Uchquduq tumanlariga 18 ta neft bazasiga qarashli apayoqchilarimiz faoliyat yuritib, ular kuniga 98 tonna AI80 rusumli avtobizning iste'molchilariga yetkazib berilmoqda. O'z navbatida harakat xavfsizligini ta'minlash, jamoat tartibini saqlash uchun avtomobillarga yoqilg'i quyish shoxobchalarida yo'l patrul xizmat xodimlari tomonidan 24 soat davomida xizmat olib borilmoqda. Albatta, ushbu chora-tadbirlar xalqimizga qulaylik yaratish, iqtisodiy taraqqiyot va fuqarolarimizning birdamligiga xizmat qiladi.